Voy, nima qilyapsiz? Esiz joyidami? Bu nima qilganingiz? O'zingizni qo'lga oling. Sizni yeb qo'ymayman. Qani keling. Avval bir-birimizni yaxshilab o'rganaylik. Dam olish qochmas. Xo'sh, nima ichasiz? Aroq, viski, brendi hammasidan bor. Aytavering jonim. Nimalar deyapsiz? Men aytdim-ku sizga. Bir oydan beri xotinimni ko'rganim yo'q. Voy, opangiz tengi ayol mana. Bu nima deganingiz? Haqqingizni 2 marta ko'p beraman. Bizni hech kim ko'rmaydi. Bu gap bo'lsa, o'rtamizda qoladi. Yo'q. Meni uy yig'ishtirasan deb olib kelgansiz. Men uy yig'ishtirgani kelgandim axir. Mana pullaringiz. Bo'ldi. Boshqa odam toping. Qoching. Nima? Men seni bekorga olib keldimmi? Yaxshilikcha aytganimni qil. Bo'lmasam zo'rlab yotoqxonaga olib kiraman. Qo'yvoring. Kim bor, yordam beringlar. O'chir ovozingni. Iltimos qizjon. Meni qo'yvoring. Men tez uyimga ketay. Uyda bolalarim kutib qolishdi. Jon uka, men siz o'ylagan ayollardan emasman. Iltimos ukajon. Qo'yvoring, jon uka, iltimos. Yo'q. Maqsadimga erishmagunimcha seni bu yerdan chiqarmayman. Yo'q, o'z ixtiyoring bilan men bilan hozir yotoqxonaga kirasan yoki zo'rlab olib kiraman. Aytyapman-ku senga pulingni 2 hissa beraman deb. Hech kim seni ko'rmaydi. Hattoki ering ham sezmaydi. Men xudodan qo'rqaman. Bu nima deganingiz? Axir sizga ham opalaringiz bordir. Opalarimga til tekkizma. Ularni boshida eri bor, davlati bor. Seni eringga o'xshamliqqa ko'chaga qo'yib qo'ymagan. Ay, kim bor? Qo'shnilar, yordam beringlar. Baqirma. Men senga yana bir marta aytaman. Agar hozir qo'shni oldim sharmanda qilsang, bitdan tirik chiqmaysan. Yo'q ukajon, iltimos. Meni qiynamang. Yo'limdan qoching, bolalarim oldiga boring. Bolalaringiz rohatini ko'ring. Jon uka, qo'yvoring meni, iltimos. Rahmingiz kelsin. Hech kimga hech narsa demayman. Shu gap shu yerda qoladi, jon uka, faqat qo'yvoring. Iltimos. Xudodan qo'rqing. Ay, kim bor? Osovoraman. Bo'pti. Mana eshit. Hossani qo'yvoraman. Agar bu gap ko'chaga chiqsa, mendan yaxshilik kutmagin. Xo'p, ukajon, rahmat. Baraka toping. Tez yo'qol bu yerdan. Rahmat ukajon, baraka toping.